Bunya, men Krasavy. sizni mashhurlik uchun, pul uchun, Спасибо. oldi hayot uchun emas, просто Munya bo'lganingiz uchun yaxshi ko'raman. Yig'lamang. Yomg'ir yog'moqda, kul bo'ldi yorim sog'inch to'la. Yil bo'ldi zorim, kunlar yonib. Og'ridi jonim, meni qalbim, Sport bo'ldi borim. Yuzlar sochlarimda qor. Sensiz hayotimga kelmaydi bahor. Dardlarim yashirin, chekkanimda ozor. Sen qaytmasang, kutganim bekor. Yomg'ir yog'moqda, kul bo'ldi yorim sog'inch to'la. Yil bo'ldi zolim, kunlar yonib. Og'ridi jonim, meni qalbim, zor bo'ldi borim. Kul bo'ldi yorim sog'inch to'la. Yil bo'ldi zolim, kunlar yonib. Og'ridi jonim, meni qalbim, zor bo'ldi borim. Tanishganimdan juda ham xursandman. Otingiz nima sizni? Muxlisa. Muxlisachka. Tanishganimdan juda ham xursandman. Juda ham ajoyib chiroyli qizsiz. Shuncha chiqibmanki, yig'lab turibdim. Yig'lisiz dedim. Bu baxt-ku dedim. Baxtamancha. Muxlisa. 8 yillik Munisopani muxlisiman. Orzu qilardim sahnada chiqsam, Instagramda sizni ko'rsam. Jonim. Mana shu Bugun dugonamga aytdim, boraylik shu tadbirga. Munisopa meni sahnaga taklif qiladi, chiqaman dedim. ko'rdinglarmi? Niyat. Niyat. Orzularim amalga oshyapti. Bu men uchun juda katta baxt, chunki meni muxlislarim, shunaqa muxlislarim bor. Mana shu muxlislar uchun biz albatta doim xizmat qilamiz. Boriliga shukr. Muhabbat uchun rahmat. Bunya, men Krasavy. sizni mashhurlik uchun, pul uchun, Спасибо. oldi hayot uchun emas, просто Munya bo'lganingiz uchun yaxshi ko'raman. Yaxshi niyat yarim bor. Rahmat jonim. Yaxshi kunlarda inshaalloh ko'rishaylik. Ko'rdingizmi, orzu qilish kerak. Men ham shunaqa orzu qilardim, shunaqa niyat qilardim. Ey Allohim, duolarim qabul bo'lsin. Mana shu katta sahnada ashulalarim ayting. Muxlislarim bo'lsin, mashhur bo'lalik deb mana ko'rib turibsiz, katta sahnadamiz. Shuning uchun ishonchingiz hech qachon yo'qolmasin hayotingizdan. Salomat bo'ling. Munya.